assalomu alaykum, bozor olami kanalini hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, youtube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari, mana bugun haftaning shanba kuni. Bugun xudo xohlasa 13 iyul 2024 yil, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Anvarjon do'stimizni xonadonlariga kelganmiz. Bugungi syomkamizda общий soni 300 bosh qo'zi qo'chqorlari kelgan ekan. Buni ichida sovlog'i ham bor, qo'chqori ham bor, kattasi ham bor, kichkina, xullas 5 oylikdan tortib 7 oyliggacha qo'ylar bor. Narxi akalar 1 700 000 so'mdan 2,5 million so'mgacha bo'lgan qo'ylar bor. Bitta olasizmi, ikkita olasizmi, xullas nechta olsangiz ham bemalol telefon qilib olasizlar. Xudo xohlasa o'lchab bo'ylarini sizga addan-addanlab syomka qilib hamma ma'lumotlarni berishadi. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni albatta kommentariyada qoldiring. Optim ko'p chakana savdo oladiganlarga akalar narxi umuman boshqa bo'ladi. Bitta ikkita olganga ham xudo xohlasa narxlar akalar optim narxda qilishga harakat qilinadi. Dastlabkasi optimga Samarqandgacha agar 50 ta 100 ta oladigan bo'lsa O'zbekiston bo'ylab qilib berilaveradi. Anvarjon, xudo xohlasa nechta 300 ta keldingizmi? 300 ta, xudo xohlasa 300 ta. 3 partiya 4 partiya qo'ylar bor, sovlug'i ham bor, urg'ochilari ham bor, urg'ochilari ham bor, besh yulduzlari, besh yulduzlari olalaridan bor akalar. Mana ola so'raganlarga oldi bular akalar, o'sha 7 oyliklar bo'ylari oldi 80 chiqadi. Kichkina 75 dan baland bo'lsa kerak bular. 75 plyuska olishaversin, o'lchab berilaveradi akalar. O'lchab uyga borishsa 75 dan past keladigan bo'lsa qo'yin kerak ba'zisini qaytarib kelaveradi. Mana. 1 so'm rasmiy. Bular hozir qo'chqorimi bular hammasi? Hammasi qo'chqor bular. Hammasi qo'chqor. Bular birinchi partiyaga 50 dona. 50 bosh. Ular qaranglar akalar. Unchamcha shishaydan kattada akalar ular. Endi videoda katta qo'y, kichina, kichina qo'zni ko'rsangiz katta ko'rinadi. Yomg'irda ham hozir turdida bular. Yomg'ir ham sizlarga hozir ancha muammo tug'dirdi. Tozalashga ham 3 bit qilib bo'lmadik. Xullas akalar, imkoniyatingiz bo'lsa mana shanba yakshanbaga to'g'ri keladi, dam olishinglar, kelib ustida savdo qilsangiz o'shanga yetmaydi. Meni maslahatim kelib ko'rib olganga yetmaydi. Hali katta ekan, kichina ekan degan gaplar bo'lmaydida, lekin barakasi tepasida o'lchab berilaveradi. Buni barakasi tepasida. Bu yil shunaqa qo'zilar ko'p chiqdi. Barakali bo'ldida, bu yil qo'zilar serob. Xudo xohlasa havo ham zo'r keldi. Qancha bular? Narxini bunday o'zingiz didlab ko'rinchi. Nechi pul qo'ysam o'tasizlar, bir mazza qiladi. O'ta arzon qilib aytib boraman deb Anvarjon. Ayting mana bozorni ko'rib yuribsiz, qo'yyapsiz. Mana shunaqa qo'zilarni misol bozorda ham haliginday nechi pul qo'yyapti? Bular nima? Bularni nechi pul qo'yyapti? Bularni 23-24 har xil qo'yyaptida endi. Qo'y bilan qo'y solishtirib bo'lmaydi-ku. Solishtirib bo'lmaydi. Endi bunday narsa, soni ko'p. Hozir 300 ta oshiqroq qo'zim bor. Yana 450 ta kelish kerak. Joyni bo'shatib yuborishim kerak. Sirasi ochib. Qancha berasiz bo'lsam buni? Arti uni shipirib tozalab. Shipirib tozalab bo'lmaydi. Yomg'ir ham yog'dida akalar. Yomg'ir ham yog'di. Tars-tars sotaman, xudo xolasa. Ozginadan dumaloq qolsa bo'ldi, tars tars sotaman. Qancha deysiz? Aytingchi, 50 tasini qanchadan qilib berasiz? 50 tasi bir joyga bo'lsa 2 million so'mdan. Labizmi? Og'izdan chiqqanga javob. Agar 2 milliondan o'ta darim bo'ldi, aka 2 million so'mdan mana 80 santimetrli lekin bitta narsani, bitta narsaga e'tibor berib ketamiz. Tanlab olishda unaqa narx emas. 100 ming, 200 ming farq o'ynaydi. Tanlab olishga. Ha, 2 milliondan qo'yding, 2 millionni misol mana qo'ydi berasan, misol mana shu qo'ydi 2 millionga berib bo'lmaydi-da. Narigisini berib bo'lmaydi. Misol 100 ming, 200 ming farq qiladi. Plusga ham, minusga ham bo'ladi. Endi bunday narsa 2 millionga mana shu 50 tasini shunday bir joyga men oldim degan odamga O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor. Mana akalar, bu tagidan ham ko'rib bilishim kerak, yoshi ham qo'ydi o'zi yo'q, o'zi bitta olaman degan. 2 millionlik qo'zi. Lekin akalar, 2 danga addush tavsiya qilaman. Mana qo'ylar akalar, vaqti kattada, mana qarang. Mana shu qo'ylar ham 2 danga deyapti hozir. Mana ichida barakasi ham ketdi mana bitta. 2 milliondan 50 tasini olganga Samarqandgacha ketdi. 25 tasini olsa ham ketaveradimi? 25 tasi endi bo'lib olsa. Shunday qilamiz, mana o'rtadan ajratdik-a, mana ajratdik. Bu yerda 24 ta bo'ldi, bu yerda 26 ta bo'ldi. Bitta ham, ikkita ham deb tortib olaveradi. Ketaveradi, a? Ketaveradi, optim narxda. Yo'q, yo'q, akalar, o'sha gap akalar. Aytilgan gapga javob beringlar, telefon qilaverasa. O'sha imkoniyatingiz bo'lsa kelganga yetmaydi. Ko'p oladiganlar kelib, tepasiga kelishsin, o'lchasin bo'yini, o'zini ko'rsin. Mana qo'ylari qaranglar, akalar. Xudo xolasa yeb ichishi zo'r, sog'lom. Mana shu yerda baqvat ekan, mana shu ham, mashalloh. Mana shu ham qarang, dumba o'zi raketa bo'yotibdi. Xullas akalar, tasavvur 2 milliondan akalar bunaqa qo'y topa olmaysiz. Saroyga mana shu Namangan territoriyasiga kelib qo'yib, bemalol qo'ylarga kirib solishtirib bitta mashina narxiga solishtirib olaveradi. Kirishsin, ko'rishsin, xudo xohlasa 24 soat ishlayotirdi, endi 25 soatga o'tdik. 25 soatga. 25 soat. 1 soat kam qilyapsizlarmi? 1 soat kam qilyapmiz. Gap yo'q, akalar, keyinginam bilan live'da gumbillab turamiz. Akalar, sovg'ilar qaranglar mana. Sirasi tavsiya qilaman akalar, shoshilinglar, bunaqasi kamdan. Bo'ynini qarang buni uzunligini, tuyani bo'yniga o'xshaydi jonivorlar. Mashalloh. Mana sovg'ilar 50 talar akalar. Xudo xohlasa hali xunuk qo'yam semirsa chiroyli bo'lib ketadi, bular o'zi chiroyli ekan akalar. Xudo xohlasa mana qarang. Mashalloh. Ko'kraydi qarang mana. Hammasi sog'lom ana. Hammasi sog'lom. Nechta buni soni? Buni soni 50 dona. 50 bosh. Mashalloh, mavlari qarang. Bo'yini qarang ey. Hali
akalarimizga tavsiya qilamiz. Vaqtsiz zo'ra gap haqiqatan. Sog'ib yurgan yo boshqa qo'y qolaman deganlar. Qo'y qolaman deganlar. Hali bitta tuqqan, ikkita tuqqan emas, bolani tarbiyalab olsa, xudo xolasa. Uzoqlar qo'y qoladi, ha? Bu yildan keyinga qo'y qoladi. Endi bularni anavajas Qo'chqordan arzonroq qilib berasiz, nimaga deganda Qo'chqordan to'ra yemlarni sotadi. Bu sog'liqda bir yil ko'rib qarab yurish kerak buni, bolasini olish kerak. O'ta sabrli odam oladi buni. Yo, xudo xolasa yengil narxi. Qancha qilib berasiz 50 tasini? Bo'ylari akalar 70 dan baland kichinasi ham. O'lcha berilaveradi. Ha? Qo'chqordan. Narxda Qo'chqordan baland. Endi Qo'chqordan arzon qilish kerak-da buni. Qo'chqorda o'ziga yarasha nisi bor. Buni boyaga aytganda, misol buni yillab boqadigan odam oladi. O'shani aytaman-da, uzoq yillab boqadi-da buni. Hali bog'i bor, joyi bor odam. Mana uni qarang, mana uni aka. Buncha ham ikkinchi sog'liqdan katta-da. Haqiqatdan zo'r ekan. Bo'ylari akalar ko'p o'sha 75lik ekan-da bo'ylari. Endi 1-2 santimetrga adashishimiz mumkin, xom taxminga akalar 70 dan baland qo'zlar. Go'sh yog'iga ham 20 kilodan tepasida ilinadi. 25 kilogacha. Mana ular 25 kilogacha ilinaveradi. Mana ular ha, 25 kilo. Nari berda ilinadi. Garbinosa qo'chqorga o'xshaymi ekan, mana qarang. Mashalloh. Zoti toza, xudo xolasa. Qancha anoja narxini ayting buni. Narx nimaylar? Endi qo'chqordan rost arzon bo'ladigan bo'lsa 100 ming, 100 ming arzon. Bir joyga 50 tasi bo'lsa 19 dan berilsin. 1 million 900 dan ha? Ha, O'zbekiston bo'ylab dastlabki 1 million 900 dan akalar, mana shunaqa so'li topa olmaysiz hozir. Kalla olishga o'sha boyagida farq qo'yinaveradi. Plus minusga farq bor. 1-200 ming, 100 ming, 150 ming, 200 ming, haqa-baqa. Haqa-baqa o'ynaveradi. Mana qo'ylar. Hammasi sog'lom ekan. Bir yaracha qazor yo'tali va bunni oqqan yo'q ekan, akalar mana. Endi bunni oqqan bittakda bo'lishi mumkin, tog'dan tushgan hisobiga. Baribir ixtiyori majburiy, biz xohlaymiz, xohlamaymiz, tog'dan tushgandan keyin haligi. Mashinada ham tellab issiq sovuq bo'lib kelib qoladi-da. 1-2 kun yaxshi. Bir marta litsenziya qilib olinsa, xudo xolasa sog'lom. 19 o'tib berasiz, 50 tani bir kishi olsa. 19 dan dastlabkasini O'zbekiston bo'ylab. Agar 50 tasini olaman deysa, yo'q, yana qo'shdi deysa, yana bor bundan. Yana bormi? Yana bor, xudo xolasa. Bu yana 40 talar bor, xudo xolasa. Oho, ko'paganda sog'lomlar, ha? Ammo manalar vaqti bir xillar terilibdi akalar. Ozgina 1-2 kiloga, 1-2 santimetrga bo'ylardan farq qilmasa, atak qo'ylar haqiqatdan ham zo'r akalar. Bular ishi ikkichga, qochishga yaqin vaqti bo'lib ketsa kerak bular. Ha, anajon. Agar buni olib qo'yib turib, bu yildan keyin qo'shaman Qo'chqorga deysa, xudo xolasa, shunda metrajni sog'lom bo'ladi. Bunaqa dunmayman, tikka turibdi. Gap bo'lishi mumkin. 1 million 900 dan O'zbekistonda liboy joyga dastlabkasi bepul ekan akalar. Xudo xolasa, yana olaman deydiganlar, yana 40 ta bor ekan. Videosini tashlab berishadi. Buni ham o'sha bitta ikkita oladiganlar aloqaga chiqib ko'ringlar. Bitta ikkitaga ham beriladi. Bo'yini sizga o'lchab, toshni beradi. O'sha bo'y boradi akalar. Endi uzoqdan turib ko'radiganlar qo'yni katta kichikligini faraz qilish olmaydi, o'shanga bo'yini o'lchab berishadi. Bo'yini kilogrammini aytib beriladi. Aytib berilsa, misol xom taxmin chiqaveradi. Misol alik bu katta qo'y bo'lib, hali videoda qanaqa ko'rinadi bilmayman. Katta qo'y bo'lib, katta qo'y emas, kichkina qo'y bo'lib, kichkina qo'y emas, to'g'ri. Bo'yi bilan kilogrammini shunday aytiladi. O'sha bo'ylari 75 chiqadi, mana ular bemalol 75 chiqadi. Devorga qarab turib, misol mana shu devorga misol 75 da endi chizib olib turib metrda. Ha, qo'yib ko'rib oladi. Hisobini olaveradi misol. Buxorodami, Amerikadami, Rossiyadami ko'rayotgan odamlar. Lazer tirsiladi boshlar. Sog'liq olaman deganlar jo'natib qo'yinglar, addush tavsiya qilaman. Birodarlar mana 3-chi partiya Qo'chqorlar, xudo xolasa, shu baqotlarda birinchi chiqqanlarda qilganda. Bular ham ha? Ulardan xudo xolasa sifat yo'q. Quyosh yo'qda, bu haligisini yaltirab konkret ko'rinadi, quyosh yo'q. Ha, havo bulut bo'lyapti. Ammo nechta buni soni? 70 dona. 70 hammasi Qo'chqor. Hammasi Qo'chqor bular. 70 dona hammasi Qo'chqor akalar. Ichida 3-ta 4-ta sarig'i bor ekan, bunaqa shoqli varianti ham bor ekan. Mana bunaqa olasidan bor ekan akalar. Hammasi sog'lom ekan mana. Kalla boshlarini ham bitta ko'rsatib qo'yay akalar qo'ylarni. Hammasi Qo'chqor. Bo'ylarini aka bularda ham xuddi shunaqa o'lcha beriladi. Yebichi zo'ra bularda. Yemasa, ichmasa aybi nuqsoni bo'lsa 10 kungacha garantiya. 10 kun. Akalar ularni birinchi bilan bularni qo'shib chiqarmagan sababi sig'may ko'rinmay qoladi. Menga yurib bo'lmayapti-da. Yurib bo'lmayapti, qo'ylar ko'rinmay qoladi. O'shaning uchun bo'lib-bo'lib chiqarilyapti. Kelib ko'rib olaverasizlar, hamma shetda turibdagilar, qo'ralarda. Anojon, bular qancha qilib berasiz bularni endi, xudo xolasa? Bularni 21 dan O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor 70 tasi. 2 million 100 dan. 75 70 tasi. Nagilarni 2 dan qo'ydingizmi hozirgi? Nagilar. Sal boshqacharoq. Boshqacharoq. Endi bir xil bo'lavosin endi. Hozir nagilar xafa bo'ladi hozir. Bo'ldi, 2 milliondan O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor. Tanlov olishga 200 ming so'mgacha ranisa o'ynaydi. 2 dan berasiz ularni ham optimga. Optimga 2 million so'mdan 2 milliondan akalar hammasini olinsa akalar O'zbekiston Liboy, Tochka viloyat shaharlariga yetkazib beriladi. Ana shu 70 tani olganga.
bepul akalar 100 ga boradi, keyin pulni sanay beradi. Faqat realni oladiganlar bo'lsa bo'ldi. Kelsangiz ham bo'laveradi akalar, kelmasdan barakasini bersangiz ham bo'laveradi. Lekin qo'ylarni katta ko'rmanglar. Bo'ylarini ham tahmin etib ketyapmiz. 70 santimetr yuqori, 70 dan pastroq. 6.5 7 to'y atrofidagi qo'zilar. U haligi katta chiyor degan qo'z emas. Shunaqa. Bu yilgi qo'zilarda 6-7 to'y deganda faras qilaverasiz. Ikkita bahorgi qo'zilar. Lekin unda olasizlar faqat plus kuli degan xonasiga yana ko'pchilik qo'zini olsa so'lib qoladi dedi. Unaqa so'limaydi bular. Faqat plus. Bular enasidan ayrilganiga bir 1.5 2 oy bo'lgan. Shunday degan so'lik filisga o'tishni boshladi. 2 milliondan bu ham shuna 20 ta o'tsa bo'lib-bo'lib olsa ketaveradimi? Mana shunda kiradi, mana shunda kirib turib, masalan, mana ko'rdingizmi ajradi. Ha. Bo'ldi, mana shu. Ketaveradi-a? 25 ta olamanmi, 30 tami, 40 tami shunday bo'linadi. Qachonki u sanashga hali bo'ladi, masalan, poychalab tortganda. Onam tanladi-a, masalan, mana shu tanladi. Mana sariqni olmayapman. Ha. Ikkisining qancha farqi bor mana? Ha, to'g'ri. Sariq bilan buni deng. Ha. Buni o'layapti, sariq tomon yonidan o'layapti. Ashinda farq o'ynaydi. To'g'ri. Endi biz ham o'zimiz ham hisob sari, masalan, sariq tosa yonidagi sariq tosa yo olsa minusga tushadi. Arzonlashadi, ha? Ha, arzonlashadi. Kattasini olsa plus bilan minus yonma-yon yuradi deganda shu. To'g'ri. Chiberlar akalar, xudo xolasa telefon qilib kelaverasizlar. Yil 12 oy 24 soat qo'yib bo'ladi akalar. 25 soat. 25 soat bo'pti. 25 soat qo'yib bo'ladi akalar. Telefon qilib kelaverasizlar. Garantiya ishonarli joy akalar. Birodarlar, mana juni olinmagan variantidan bularda ham xolasiz junni olib beriladi. Xolasiz junni olmasa shunday jo'natib yuborsangiz, junni puliga ham o'tib berilaveradi, Anvarjon. O'tib beramiz. Ha? O'tib beramiz. Bularda xudo xolasa akalar narxini o'ta qulay qo'yiladi bularda. O'sha 2 milliondan olishyaptingizmi bularda? Mana 2 millionlik qo'ylarda, mana katta mollar, bo'ylari 70ligiga, 70dan oshig'i bor ekan. Anvarjon, qanchadan beri junni olmasa mana shular? Bitta yoringchi. Mashturishdami? Mashturishda. 1 million 800 ming so'mdan boshlab. Ha, ha, ha. Junisiz, junisiz, mana shunday deyapman. 1 million 700 mingdan olasiz. Labiza ketdi. Labiz ketdi. Aka, mana juni olinmasdan shuni olsangiz mana. Urg'opchisi ham bor, erkagi ham bor. Nechta bitta soni? 75 tamikan o'sha 75 ta yo 80 ta atrofida. 75 ta 80 ta. Junini olib berdingsa, junini olib beramiz. Yo'q, mana shuni olmasa, mana shuni olsangiz 1 million 700 dan ketdi mana. Ketadi desa, endi ichida hammasi ham ketadi mana. Junini olib berdingsa qancha qo'shilib qoladi? Junini olsa dunyo qo'shilmaydi. Qo'shilsa 15 ming, 20 ming qo'shilsa, qarang, tulashni boshlagan o'zi oldi. Mana bular qarang, bular 2 dan sotishyapti-yu, 17 dan qo'yardilar. Bugun qo'ylar arzon, keyin o'ta arzon bo'ldi. Dam olish kuniga akalarimizga, obunachilarga mana damda olishib, salqinni tomosha qilib turishgan bo'lsa, kommentariyadan yozib like bosib qo'yinglar. Yomg'irda qolgan xunuk holatiga akalar junni ko'rasizlar, mana qanaqa sifatda turibdi qo'ylar. Ertalabdan rosa yomg'irda. Yomg'irda quydi mana, qo'ylari sifati bilinib turibdi o'zi. Qo'ng'ir haliqa jingalak sunjimamas, junmas, hammasi xisor akalar. 1 million 700 dan bo'lsa, mana shu junsiz juni bilan akalar ketdi dastlab. Buni ham tanlab olishga o'sha 200 minggacha plus ham minusga ham yuradi. Yo'q, yo'q. Nomerni ayting endi. 97lik. 97lik. 370. 370. 27 27. 27 27. 88lik. Aha. 130. 130. 97 97. 97 97. Akalar kelaversa, Namangan, To'raqo'rg'on saroyiga kelinaveradi. Xudo xolasa qo'ylarni arzon qilib 25 soat ishlashaveradi. Sog' bo'linglar.